Assalomu alaykum. Bugun innovatsiyalarga ehtiyoj har jabhada yaqqol sezilmoqda. Ayniqsa iqtisodiyotning taraqqiyoti doimo maqbul innovatsion strategiya. Eng so'nggi ilmiy texnik yutuqlardan foydalanish, axborot texnologiyalarining imkoniyatlarini keng joriy etishga bog'liq. Bu borada esa texnoparklarning faoliyatini alohida e'tirof etish zarur. Sababi aynan texnoparklar innovatsiyalar, tadqiqot va ishlanmalar uchun qulay shart-sharoitlar yaratadi. Shuningdek, kichik va o'rta biznesning rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bu esa barqaror iqtisodiy o'sishning asosidir. O'zbekiston kabi jadal rivojlanayotgan mamlakatlar sharoitida texnoparklarning samarali faoliyati, ularning iqtisodiyotni modernizatsiya qilishdagi o'rni yanada ahamiyatli. Shu sabab so'nggi yillarda mamlakatimizda bir qancha texnoparklarni yaratish va rivojlantirish choralari ko'rildi. Ko'rsatuvimizning bu galgi soni texnoparklar kelajak iqtisodiyotining dvigateli sifatida mavzusida bo'ladi. Demak, bugun mazkur innovatsion infratuzilma obyektlarining asosiy vazifalari, yo'nalish va imkoniyatlari haqida suhbatlashamiz. Buning uchun studiyamizga ekspertlarimizni taklif etganmiz. Dastlab ular bilan tanishib olsak. Shuhrat Samatov, Eltek Industrial Texnoparki direktori o'rinbosari. Jahongir Abdurahmonov, Chirchiq kimyo industrial texnoparki direktsiyasi direktori. Namoz Tolipov, O'zLTX sanoat uyushmasi raisi maslahatchisi. Madina Tog'oyeva, O'zbekistonda raqamli inklyuziya loyiha menejeri. Oybek To'ychiyev, Innovatsion rivojlanish agentligi huzuridagi Toshkent viloyati yoshlar texnoparki direktori. Va Azamat Tursunaliyev, startapchi. Assalomu alaykum, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Mana mavzu bilan ham tanishib oldik. Keling, suhbatimizni texnoparklar o'zi nima va uning asosiy vazifalari nimalardan iborat degan savol bilan boshlasak. Texnopark bu avvalambor tushunchasi, bu innovatsion loyihalarni amalga oshirishni hududiy ilmiy, texnologik va texnik markazidir bu. Va texnoparklar bu ilmiy tadqiqot institutlari, sanoat obyektlari, biznes markazlari, ko'rgazma maydonchalari, ta'lim muassasalari va shuningdek xizmat ko'rsatish obyektlari, logistika markazi kabi yirik obyektlarni o'zida mujassam qilgan bir yirik sanoat majmuasi hisoblanadi. Mana O'zbekistonda statistik, rasmiy statistik ma'lumotlariga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, 2024-yilni 1-iyul holatiga O'zbekistonda 22 ta bugungi kunda holatiga texnoparklar faoliyat yuritayotgan bo'lib, ularda bugungi kunda holatiga 2172 ta ishtirokchisi qayd etilgan. Ularni mana shu hisobot davrida mahsulot ishlab chiqarish hajmi qariyb 410 milliard so'mni tashkil etgan. Texnoparklar bu bizda 2022-yil prezidentimiz tadbirkorlar bilan uchrashuv davomida ta'kidlab o'tdilarki, investorlarga qulaylik yaratish, ya'ni investitsiya muhitini jozibadorligini oshirish maqsadida bu yoqqa endi texnoparklar tashkil qildik, ya'ni barcha infratuzilmaga ega. Bu degani ishlab chiqarish maydoni, qurilish binosi mavjud, zarur muhandislik infratuzilmalariga ega tayyor obyektlar. Investorlar ya'ni kelib bu yerda yer qidirib yoki joy qidirib, bino qidirib, ularda qurilish qilish talab qilinmaydi. Asosiy resurslarini, ya'ni mablag'ini, vaqtini asosan texnologik jarayonlarni tashkil qilish, ya'ni uskunalarni olib kelish, bu yerda tezroq ishlab chiqarishni ishga tushirishga sarflaydi va qisqa muddatda bu tayyor binolarga qisqa muddatda uskunasini olib kelib, loyiha tez ishga tushadi. Bu tarafdan samaradorligi yaxshi. Bundan tashqari investorlar, misol uchun, barcha chet ellik kelgandan keyin bu yerda o'sha yuridik xizmat yoki buxgalteriya xizmatlari yoki o'shani HR deydi, ya'ni kadrlar bilan ta'minlash, shunaqa xizmatlarda barcha xizmatlarni bu texnopark taqdim qiladi. Shu tarafdan afzalliklarga ega. O'zbekistonda texnoparklarga qanchalik ehtiyoj bor va u mamlakatga nima beradi? Texnoparkda biz londaroq qilib aytganda shahar ichidagi shahar deyishimiz mumkin. Albatta. Albatta bu yo'nalishda o'zining tarmoqlari, har bitta tarmoqda o'zini texnoparki bor. Masalan, bizning yo'nalishimiz elektrotexnika sanoati, Jahongir aka faoliyat olib borayotgan kimyo sanoati bilan bevosita bog'liq yoki mana nodir metallar ishlab chiqarishni umuman ixtisoslashgan bir alohida texnoparkimiz mana bugungi kunda faoliyat olib boryapti. Bu juda ham bir katta tarmoq. Buni bir so'z bilan ifodalash ham ba'zida qiyin, chunki biz uni bekorga barcha infratuzilma qulaylikka ega bir sanoat majmuasi deb ham e'tirof etmayapmizki, bu haqiqatdan ham mamlakat iqtisodiyoti uchun yuqorida ham mana bizda ko'rsatuvimiz nomi ham bevosita shunga daxldor, ya'ni mamlakat iqtisodiyotining yuragi tom ma'noda. Texnoparklar bu ham mamlakat iqtisodiyotini yuksaltirishga
kishiga xizmat qilsa, ikkinchi navbatda infratuzilmani yaxshilaydi o'sha hududda va eng asosiysi bizni aholini ish bilan ta'minlashga olib keladi. Bu ya'ni qo'shimcha yangi joylar yaratiladi, ish o'rinlari yaratiladi. Men o'ylaymanki, bu yo'nalishda bizda juda bir katta qadam tashlangan. Mana yuqorida ham ta'kidlandiki, xorijlik investorlarni O'zbekistonga olib kelish, ularni ishontirish, inontirish va ular bilan birgalikda har xil qo'shma loyihalarni amalga oshirish bu juda ham bir qiyin jarayon bo'lishi ham mumkin o'ziga xos, chunki bizda qonunchilik asoslarimiz bor, huquqiy asoslarimiz bor, ularga beradigan preferensiyalarimiz, imtiyozlarimiz bor. Bulardan ular qachonki bir manfaatli foydalansa olsagina yoki bir daromad ko'rsagina yoki umuman mana shu yerda investitsiyani rivojlantira olsagina ko'zi yetsagina ular faoliyat olib boradi. Va shu nuqtai nazardan ham O'zbekiston uchun, umuman rivojlanayotgan har bir mamlakat uchun texnoparklar u yerda ishlab chiqarish bo'ladi, sanoat rivojlanadi, mamlakat yuksaladi. Shu nuqtai nazardan menimcha kerak deb o'ylaymiz. Bugungi kunda O'zbekistonda innovatsion va texnologik taraqqiyotning muhim markazlariga aylangan 10 ortiq texnoparklar mavjud. Ular bugun qaysi yo'nalishlarda faoliyat olib bormoqda va u yerda qanday loyihalarni ko'rishimiz mumkin? Har bir texnoparkda o'zining yo'nalishlari bor. Shu kabi bizning ham texnoparkimiz o'zining yo'nalishi bor. Ya'ni 2019-yil prezidentimizning 213 sonli qarorlariga asosan Toshkent viloyatida yoshlar texnoparki tashkil etildi. Bu texnoparklar yoshlarimiz uchun, mamlakatimiz uchun nima beradi? Ya'ni o'sha shahardagi, o'sha viloyatdagi yoshlarimizni kelajak kasblariga birinchi bor o'qitish. Barcha yoshlarimiz ham Toshkent shahriga kelib o'qisha olmaydi. Albatta. Shuning uchun o'sha Ohangaron shahrida tashkil etildi va kelajak kasblarini o'qitdik. Shu bilan birgalikda kelajak kasbini o'rgangan yoshlarimiz bilan birga va o'sha yoshlarimiz bilan startap loyihalarini shakllantirdik. 2023-yildan beri InnoX loyihamiz bor, shu innovatsion rivojlanish agentligi huzurida. Bu InnoX da yoshlarimiz asosan o'zini g'oyasidagi, g'oyasi bor yoshlarimizni texnoparkka murojaat qilsa, biz uni o'sha g'oyasini prototipgacha yo'naltirib, 3 oy davomida o'qitib, shakllantirib beramiz va o'sha yoshimizga 500 milliongacha o'sha davlatimiz tomonidan subsidiya pullari, ya'ni grant olib berishga yordam ko'maklashamiz. Hozir bitta loyihamiz olib kelganmiz, startapchimiz loyihasi. Marhamat Azamat aka. Rahmat. Bu loyihamiz kimyo fanini virtual reallik asosida o'rgatuvchi dastur. Ya'ni bu narsani biz muammodan kelib chiqib qilganmiz, ya'ni startap bu muammo bor joyda bo'ladi. Ya'ni ta'limga yuzlanganimizda qanday muammolarimiz bor deb yuzlanganimizda virtual laboratoriyalarda reagentlar yetishmasligi bu muammo ekan. Ya'ni ko'plab laboratoriya bajarilmasdan o'sha amaliy bajarilmayapti, faqat nazariy ko'nikma olinyapti. Shunda biz startap qilib virtual laboratoriyani ishlab chiqdik. Ya'ni o'sha meta olamiga nazar soldik va meta questga, ya'ni virtual achkimizga laboratoriyani urdik. Va buning ichida hozirgi kunda 7-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan barcha laboratoriyalar mavjud. Virtual laboratoriya, ya'ni hech qanday reagent kam emas yoki hammasi 100% to'liqonli ichida mavjud laboratoriyalar bemalol bajarib ko'rsa bo'ladi. Hammasi amaliy bo'ladi. O'sha loyiha ishtirokchilari nechta odam qatnashdi, qancha vaqt ketdi shu? 10 ta ishtirokchi qatnashgan, ya'ni 6 ta veb dasturlash sohasidagi, ya'ni dasturchilar 4 ta 3D modeling bo'yicha olganmiz, ya'ni shuna probirkalar, shunga o'xshagan narsalar ishlab chiqarilgan. Va hozirgi kunda bu loyihamizni Ohangaron tumanidagi 12-chi umumta'lim maktabiga va Ohangaron shahridagi ixtisoslashgan maktabga sotganmiz. Shu bilan birgalikda innovatsion rivojlantirish agentligida 715 million so'm grant yutilgan bu loyiha uchun. Bu loyihamiz Markaziy Osiyoda hozircha yagona loyiha hisoblanadi. Qancha vaqt talab etdi? Bunga 6 oy vaqtimiz ketdi ishlab chiqishga. Reagentlar bilan to'liqonli ishga tushish uchun 1 yil vaqtimiz ketdi. Startap o'zi muammodan kelib chiqadi. Hozir kunda bizda o'sha yoshlarimiz o'qigan startapchilarimiz bor. 34 ta loyihamiz tayyor mavjud. Bu degani 34 ta muammoni yechimi bor bizning qo'limizda. Kimlar texnopark rezidenti bo'lishi mumkin va ularga qanday imkoniyatlar, imtiyozlar taqdim etiladi? Marhamat. O'zimizni sohadan kelib chiqqanimizdan kimyo industrial texnoparkimiz Chirchiq va Jizzax kimyo industrial texnoparklarida rezident bo'lish bu O'zbekiston prezidenti qarori asosida tashkil qilingan bo'lib, mazkur qarorga asosan qonunchilikda, ya'ni maxsus xizmat zonalar to'g'risidagi qonunda texnopark rezidentlariga alohida soliq bojxona imtiyozlari taqdim etilgan. Ya'ni o'sha tegishli yer va mulk solig'idan, foyda solig'idan va bojxona ayrim xomashyo va uskunalarni olib kelishda bojxona bojlaridan ozod qilingan. Shunga muvofiq bu
imtiyozlar taqdim qilingandan keyin o'ziga yarasha ushbu rezidentlarga talablar ham qo'yilgan. Ya'ni o'sha ishlab chiqarishni olib kelayotgan bu yerda ekologik xavfsiz, yuqori texnologiyali, yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulot ishlab chiqaruvchi loyihalarni amalga oshirish, undan tashqari bu yerda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygandan keyin xodimlarni kamida 80% mahalliy mutaxassislardan iborat bo'lishi, ya'ni umumiy xodimlar sonini undan tashqari mahalliylashtirish darajasi, ya'ni mahalliy xomashyoni qayta ishlangan holda mahsulot qilish bo'yicha, mahalliylashtirish bo'yicha o'ziga yarasha talablari bor. Qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana hamkasbim aytib o'tgandek, har bitta sohani o'ziga yarasha o'zining xususiyati bor. Mana bizni texnoparkni oladigan bo'lsak, bizning texnoparkimizda asosan bu mis xomashyosini chuqur qayta ishlagan holda yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarilishi va unga qo'shimcha holda elektr texnika mahsulotlarini ishlab chiqarish, uni bitlovchi qismlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashganligi inobatga olib turib, bu sohani o'ziga yarasha xususiyatlari borligini, biz bunga yarasha o'zimiz ishlab chiqilgan mezonlarimiz bor. Masalan, rezidentlarimiz agar bizning texnoparkda investitsion loyihani amalga oshirish istagida bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiladigan bo'lsa, bizni mezonlarimizdan tanishib chiqqan holda o'sha mezonlarimizga to'g'ri keladigan bo'lsa, bizda hech qanday bunga cheklov yo'q. Biz eshiklarimiz ochiq, kelib turib, tanishib ko'rib chiqib, o'sha mezonlarimizga to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol bizni texnoparkimiz rezidenti bo'lib turib, faoliyat ko'rsatishi mumkin. IT park misolida ham gapiradigan bo'lsak, bugungi kunda IT park tomonidan ham bir qator afzalliklar taqdim etiladi rezidentlar uchun. Shulardan birinchi o'rinda moliyaviy yengillikni ta'minlash uchun soliq va bojxona imtiyozlari taqdim etiladi. Undan tashqari infratuzilma bo'yicha butun respublika bo'yicha har bir viloyatda IT parkning filiallari mavjud bo'lib, zamonaviy filiallari. Ular bizning rezidentlarga imtiyoz asosida taqdim etib kelinadi. Undan tashqari startap loyihalari hamda kadrlarni, yosh kadrlarni IT sohasiga tayyorlashda ham ko'plab afzalliklarni taqdim etadi IT park tomonidan. Rahmat javob uchun Oybek aka, bevosita siz faoliyat yuritadigan yoshlar texnoparkida bu borada qanday yangiliklar, qanday imkoniyatlar, imtiyozlar mavjud? Bizdagi imtiyozlar shulardan iboratki, ya'ni shu biz o'qitgan o'quvchilarimiz o'zlari grant asosida pul mablag'i olishsa, biz ularga ya'ni buxgalteriya hisobini bepul yuritib beramiz bir yil davomida va texnoparkimiz bepul bemalol foydalanishlari mumkin. Ya'ni shu tomonlama yordam bera olamiz. Toshkent viloyatida coworking xonalarimiz ular uchun ochiq bo'ladi. Startaperlarga ancha qulay bo'ldi yashil texnoparklarimiz. Oldin biron-bir prototip qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak yoki dastur bo'yicha o'sha shaharga kelishimiz kerak bo'lardi yoki kadr ko'p izlash muammosi bo'lardi. Texnoparklar ochilgani ayni juda qo'l keldi. Ya'ni hamma kadrlar shu yerda prototip yasashimiz uchun har qanaqa dastgoh deymizmi, nima bo'lsa hamma shu yerda bor. Foydalansak bo'ladi. Keyin yana afzalligi nimada? Bizni loyihamizni monetizatsiya qilish bo'yicha xalqaro nima deydi, mutaxassislar deydimi yoki investorlarga bog'lab berish uchun juda katta vositani amalga oshirmoqda hozirda texnoparklar. O'sha yuqorida aytilgandek, imtiyozlar, qanaqadir bir preferensiyalar bo'lmasa, bu yerda ishlab chiqarishda yoki o'sha joyda rivojlantirish uchun ham bir foydali taraflar bo'lish kerakda, chunki bu har tomonlama manfaatli bo'lish kerak. Chunki agar endi ish boshlagan tadbirkor bo'lsa, u albatta oyoqqa turib olishi uchun, bir ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib olishi uchun, u startap loyiha ishlab chiqaradigan odam bo'ladimi yoki ishlab chiqarish tashkil qiladigan tadbirkorlik bo'ladimi, bular uchun juda muhim hisoblanadi. Muhtaram prezidentimiz har doim tadbirkorlar bilan uchrashuvlarida ham, Nukus shahrida bo'lib o'tgan uchrashuvlarida ham albatta ularning muammolarini eshitadilar va uni yechimi borasida bir qator shu qonunchilikka kerak bo'lsa o'zgarish kiritiladi yoki boshqa huquqiy asoslar yana ham mustahkamlab beriladi. Bu hammasi o'sha iqtisodiyotimizni yana ham yuksaltirish uchun, maqsad to'xtab qolmaslik. Bu yo'nalishda biz doim rivojlanishda o'z ustimizda ishlaymiz. Mana biz IT parklar bilan sanoat
texnoparklarimiz doim bevosita hamkorlikda ishlaymiz. Qaysi ma'noda? Chunki biz ishlab chiqarish bilan bog'liq faoliyatimizni rivojlantirish uchun albatta yuqori zamonaviy texnologiyalarga ehtiyoj sezamiz. Uni amaliyotga tatbiq etish uchun albatta unga dasturiy ta'minot kerak. Uni ishlatish uchun o'ziga xos bir mana bugungi kunda innovatsion boshqaruv biz tizimlarimizga kirib kelyapti, axborot texnologiyalari kirib kelyapti. Bu bevosita bu yo'nalishda ham biz aynan mana shu IT park imkoniyatlaridan foydalanamiz. Mana zamonaviy bilimga ega bo'lgan yoshlarimizda o'sha tajribasi, ularni startup loyihalarini kerak biz amaliyotga tatbiq etish ustida ishlaymiz. Hattoki ishlab chiqarishga joriy etish bo'yicha ham ularni taklifini olamiz. Ya'ni birgalikda eshitamiz, ishlaymiz. Menimcha bu hamkorlik juda ham muhim hisoblanadi. Rahmat. Qo'shimcha qilmoqchi edim, mana shu imtiyozlar to'g'risida. Bu albatta nafaqat O'zbekiston doirasida, balki global miqyosda biznesni rivojlantirishda juda ham muhim ahamiyatga egadir. Misol qilib gapiradigan bo'lsam, shu yili Koreya davlatida bizning delegatsiyamiz bo'lib o'tganida Koreya yetakchilari, IT sohasidagi yetakchilari tomonidan qiziqish uyg'ondi. Aynan bizda O'zbekistonda biznes rivojlanishni shart-sharoitlari bo'yicha qiziqish uyg'ondi ularda. Va natijada 700 ga yaqin yangi ish o'rinlari ochilishi kutilmoqda. O'zbekistonda bu degani o'rtacha 7 ta yangi kompaniya kelishi kutiladi, yana IT kompaniya yirik. Umid qilamiz, tez orada bundan-da yaxshi natijalarga erishamiz. Rahmat javoblar uchun. Yuqorida ham ta'kidlab o'tilgandek, so'nggi yillarda yurtimizda texnoparklarning soni sezilarli ko'paydi. Lekin ularning imkoniyatlaridan to'liq foydalana olyapmizmi? Bizda mana shu ko'p loyihalar bilan investorlar bilan kelganda biz muzokara o'tkazganimizda ko'p narsa ta'kidlanadi. Ya'ni o'sha bizdagi mavjud xomashyo bazasi. Ya'ni ko'p xomashyomiz bizda qayta ishlanmaydi. O'sha xomashyo ko'rinishida eksport qilib kelingan, xomashyo ko'rinishida realizatsiya qilib kelingan. Shu xomashyoni qayta ishlash orqali mahsulot chiqarish bu imkoniyat. Ya'ni o'sha mavjud xomashyolar o'sha bizda kimyo sohasidan kelib chiqsak, Mendeleyev jadvaliga deyarli barcha elementlar yurtimizda mavjud. Ularni qayta ishlash orqali tayyor, yarim tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish bu nima deydi haligi hali to'liq o'zlashtirilmagan imkoniyatlarimizdan bittasi. Shuning uchun biz o'sha kimyo texnoparklar 2022-yil prezident qarori asosida tashkil qilingan bo'lsa, bugungi kunga kelib biz boshlanishda 23 gektar umumiy maydon tashkil qilingandik va o'tgan yili prezidentimiz o'sha Toshkent viloyatiga tashriflari davomida bizani hududga ham tashrif buyurdilar, bizda amalga oshirilgan loyiha bilan tanishtirdilar va o'shanda bizani hududni kengaytirish bo'yicha o'sha qo'shimcha loyihalarni amalga oshirish bo'yicha topshiriq berilgan. Shu asosida hozir biz hududimizni yana qo'shimcha 75 gektarga kengaytirish va unda qo'shimcha o'sha qo'shimcha qiymatga qo'shilgan qiymatga ega yuqori nima mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha choralar ko'rish oldimizga maqsad qilib reja qilib olganmiz. Shu ustida hozir tadbirkorlar bilan, investorlar bilan muzokaralar boryapmiz. Ya'ni hali ochilmagan imkoniyatlar bor, ularni kengaytirish ustida ishlashimiz kerak. Rahmat. Suhbat aka, sizdan eshitsak, marhamat. Imkoniyatlardan to'liq foydalana olyapmizmi, yo'qmi degan savolga javobga qisqacha texnoparkimizni o'zi tashkil etilishini to'xtalib o'tmoqchi edim. 2021-yilda muhtaram prezidentimiz Toshkent viloyati Olmaliq shahriga tashrifida aynan yangi mis konining ochilishi marosimida so'zlagan nutqlarida mis rudasini qazib olinishda tayyor mahsulotgacha aylantirish qanchalik muhimligini, ya'niki rangli metallarni qayta ishlash zanjirlarini takomillashtirish, ya'niki xomashyodan tayyor mahsulotgacha degan tamoyil asosida rivojlantirish kerakligini ta'kidlab o'tgandilar. Va shu asosda 2022-yilda prezidentimiz tegishli qaror bilan Toshkent viloyati Ohangaron tumanida bizning texnoparkimiz tashkil etilgan. Va mana bu qo'shimcha imkoniyatlar haqida aytadigan bo'lsak, endi texnoparkimizni mana xabaringiz bor, 5-sentabr kuni muhtaram prezidentimiz rahbarligida elektrotexnika sanoatini rivojlantirish bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. O'shanda mana qo'shimcha vazifalarni imkoniyatlarimizni yanada kengaytirishga to'xtaladigan bo'lsak, ular ta'kidlab o'tdilarki, raqamlarda joriy yilda chuqur qayta ishlangan mis mahsulotlar ulushini 60%ga, keyingi yilga esa 75%ga chiqarish kerakligi ta'kidlab o'tdilar. Va qolaversa, 1 tonna qo'shilgan qiymatni mis xomashyosiga 1000 dollargacha yetkazish kerakligini bizga mana qayta ta'kidlab o'tdilar. Bu deganimiz
bu bor imkoniyatlarimizdan to'liqmas yanada kengroq foydalanishimiz kerakligini bular yana bizga ta'kidlab o'tdilar. Undan tashqari mana texnoparklarda sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish maqsadida respublikamizdagi mavjud hozirgi Ohangaron, Farg'ona, Qarshi, Urganch shahrida texnoparklarda yondosh soha korxonalari uchun texnoparklar hududlarida qo'shimcha imkoniyatlar yaratib berish. Bu deganiki, yana ham texnoparklarimizda imkoniyatlarni yanada ham to'liq foydalanish, kengroq foydalanish ma'nosida ularga qo'shimcha yerlar ajratib bergan qoldi sanoat ipotekasi asosida. İlk bora respublikamızda şunu joriy etish, shunga e'tiborni qaratish va shu asosda ishlarni tashkil etish bizga mana qo'shimcha yana vazifasi yuklatildi. Bu degani bizni texnoparklarimizni imkoniyatlarini bundan ham kengroq foydalanish degan vazifa qo'yildi oldimizga. Ipoteka deganda ko'pincha uy-joy tushunib kelganmiz shu kungacha. Endi shu atama sanoatda ham qo'llaniladigan bo'ldi-da. Ya'ni sanoat ipotekasi. Uni o'sha tayyor holda qurib o'sha ishlab chiqaruvchiga topshirish, u xalq investor bo'lsin, xalq mahalliy tadbirkor bo'lsin, ular tayyor shu qurilgan binoni infratuzilmasi hamma sharoit bilan oladi. Faqat o'zini uskunasini olib keladi, o'zining texnologiyasini olib kelib o'rnatadi. Ishlab chiqarishni juda qisqa vaqt ichida, juda tez fursatda davom ettirish mumkin. Jahongir aka yuqorida ta'kidlagandek, ortiqcha ovoragarchilik bo'lmaydi yoki o'sha kelgan tashqaridan kirib kelgan investor sarson bo'lib, yer uchun, joy uchun, infratuzilma uchun ortiqcha yugurmaydi, qog'ozbozlik qisqaradi. Umuman bu imkoniyatlar juda ko'p holatda bizda muammolarni keltirib chiqargan o'z vaqtida. Mana bugungi kunda texnoparkda ham eng katta yutug'i ham shunda. Mana yaqinda mana Farg'ona shahrida aynan mana shu sanoat ipotekasi qurilishiga start berildi. Yaqin orada mana Urganch shahrida bu tajriba boshlanadi. Men o'ylaymanki, bu kundan kunga rivojlanib boryapti, o'sib boryapti. Soni ham ortadi buning hisobiga va unga talabgorlar ham ko'payadi, degan umiddamiz. IT park 2019-yilda tashkil etilgan bo'lgan bo'lsa, unga ham bir qator imkoniyatlar davlat tomonidan, hukumatimiz tomonidan taqdim etilgan va shu imkoniyatlardan foydalangan to'g'ri foydalanganimiz uchun bugungi kunda IT kompaniyalarining soni 2200 dan oshdi. 7 yil oldin esa bor yo'g'i 147 ta kompaniya bo'lgan. Va shu 2200 ta kompaniyadan 800 tadan ortig'i eksport bilan shug'ullanadigan kompaniyalar, 550 tasi esa xorijiy ulushi bor kompaniyalar hisoblanadi. Bundan tashqari shu imkoniyatlardan foydalangan holda yuqorida aytib o'tilgandek xorijiy investorlar, xorijiy kompaniyalarni ko'proq O'zbekistonga jalb qilish uchun yangi dasturlar ishlab chiqilmoqda. O'zbekiston 2030 strategiyasida ham aynan IT sohasida IT mahsulotlarining eksporti 2030-yilda oxirigacha 5 milliard dollarga yetkazish ko'zda tutilgan. Hamda 300 mingdan ziyod ish o'rinlari, yangi ish o'rinlarini yaratish ham nazarda tutilgan. Texnoparklar soni sezilarli ko'paydi degan gap biz ham qo'shilamiz. Ya'ni bizning innovatsion rivojlanish agentligi huzuridagi texnoparklar soni hozirgi kunda respublikamizda 6 ta bor. Va bu 6 ta texnopark ham o'z yo'nalishi bo'yicha shu yoshlarimizga kelajak kasblari bo'yicha bilim berib kelishmoqda. Bu nega kerak? 2019-yil qaror chiqqanda men o'zim to'g'risi hayron qoldim. O'zi bizga kerakmi bu yo'nalish? Qanaqa yo'nalish o'zi bu deb. Keyin kirganimizda haqiqatdan ham ko'rdik, juda katta pul hozir IT da, 3D da, robototexnikada. Shuning uchun yoshlarimizni qiziqtirib, shu yo'nalishda ishlayotgan xodimlar, kadrlar olib kelib, texnoparkda o'zida faoliyatimizni yuritib kelmoqdamiz. Boshida ochilganimizda to'g'risini aytsak bo'ladi, 100 tadan ko'p qiziquvchilar kelgan yoshlarimiz, ya'ni o'sha IT, 3D, robototexnika yo'nalishlarimizga. Shu kungacha 3000 tadan ko'p yoshlarimizni o'qitdik. Toshlar texnoparkida. Texnoparklarni rivojlantirishda qanday muammolarimiz bor? Deylik, o'sha malakali kadrlar yetishmasligimi yoki investitsiyalar darajasining pastligimi? Shu masalaga ham kengroq to'xtalsak. Texnoparkni rivojlantirishdagi muammolarimiz investitsiyalar darajasi pastligi deb boshqachasiga aytaylik. Texnoparkdagi imkoniyatlarni taqdim etsak, investitsiyalar darajasi o'zi shundoq ham mos ravishda oshadi. Shuning uchun
Bizda o'zimiz tajribadan kelib chiqib, mana shuncha rezidentlar kelishdi bizga, o'z ish nima ishlab chiqarishni joylashtirdi, o'z ishlab chiqarishni boshladi. Bu yerda bizga yuzaga kelayotgan ular to'qnash kelayotgan narsa, ya'ni bu o'sha malakali texnik nima bilim darajasiga ega bo'lgan, ya'ni texnik nima yo'nalishda bitirgan muhandis texnologlar, til biluvchi aynan. Chunki biz ham bilamiz, bu ishlab chiqarishda o'sha xorijiy investorlar kelgandan keyin o'zlari mutaxassislarni olib kelib, bu yerdagi mahalliy kadrlarni o'qitib tayyorlashadi. O'sha uskunasini ishlashini tushuntirayotganda yoki texnologik jarayonni o'sha bosqichma-bosqichda amalga oshirishini tushuntirib berayotganda, ya'ni o'zini tilida tushuntirsa to'liqroq ma'lumot bera oladi, to'liq tushuntirib bera oladi. Shuning uchun o'zini tilida tushunish uchun bu o'sha xorijiy tilni biladigan mutaxassis bo'lish kerak. Shuning uchun shu tarafdan biz sal ozgina yaxshi muhandis texnolog kadrlarga talab borligini u paytda hozir va taklif unchalik to'liqmasligini his qildik. Shuning uchun hozirgi o'sha fursatdan foydalanib aytishimiz mumkin. Shu muhandis texnolog sohasiga qiziqishlarni, yoshlarni, ham tilni o'rganishlarni shu bo'lsa, shunda yaxshi nima imkoniyatlar ularga ham taqdim etilayotgani ma'lum. Bundan tashqari yana nima kadrlardan tashqari boshqa infratuzilma masalalari bor, ya'ni o'sha ular talab qiladigan nima stabil o'sha elektr bo'ladimi, gaz bo'ladimi, ular talab qilganda shu texnoparkni tashkil qilishdan maqsad ham shu, ya'ni bir hududni, bir chekasida misol uchun korxonani olib borib qursa, u yerga o'sha infratuzilma tortib borib yoki o'sha nima elektr tortib borish, gaz tortib borish va uni stabil ta'minlash, a texnoparkda bu kompleks, ya'ni barcha uchun bitta podstansiya quriladi, o'sha gaz taqsimlashdan bo'lim qurilib, shu yerdan tarqatiladi. Shunda bu infratuzilma masalasi ham texnopark orqali hal qilinadi. Rahmat. Sotika, o'z faoliyat yuritadigan texnopark misolda o'zimiz faoliyatimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, yana bir marta bizning korxonamiz ham nisbatan yangi bo'lgani uchun 2 yil bo'lgan biz qaror chiqqaniga. Bizning loyihalarimiz mana bosqichma-bosqich ishga tushish arafasida hozir. Muammo deb ayta olmayman-ku. Bizda masalan kadrlar masalasi keladigan bo'lsak, kadrlar masalasida biz tayyorgarlik ko'rib boryapmiz. Muammolar chiqmasligini oldini olish maqsadida. Bu deganim bizni texnoparkimiz faoliyatini tashkillash bo'yicha prezidentimizning 295-chi qarori asosida texnoparkimizni kadrlar bilan ta'minlash bo'yicha dual ta'lim asosida nima deydi malaka oshirish, o'qitish jarayonini tashkillash maqsadida ham ko'p vazifalar belgilab berilgan. Qarorda shu jumladan ta'lim muassasalari ham belgilab berilgan. Biz shu kungacha mana Ohangaron shahrida birinchi kasb hunar maktabidan memorandum imzolanganmiz. Hamkorlik bo'yicha mana ishlab chiqaruvchilar ishga tushish jarayonida biz buni amalga oshiramiz. Qolaversa biz Rossiyaning milliy texnologik tadqiqotlar universiteti missiyasi Olmaliq filiali bilan ham hamkorlik yuzasidan muzokaralar olib boryapmiz. Muammolarga kadrlar masalasi bo'yicha bu. Biz masalan bu dual ta'lim asosida tashkil etish uchun hozirgi kunda hududimizdagi texnopark ishtirokchilarimiz bilan so'rovnomalar o'tkazganmiz. Buki ishga tushish jarayonida ushbu ishlab chiqarishlarda qanday yo'nalishdagi mutaxassislarga ularda ehtiyoj bo'ladi. Biz dastlabki ehtiyoj ro'yxatini shakllantirganmiz. Biz o'sha asosida keyinchalik oliy ta'lim muassasalari bilan va o'rta bo'g'indagi texnikum, kasb-hunar maktablari bilan shu yo'nalishda hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Yana bir shu o'rinda bir taklifim aytib o'tmoqchi edim. Endi buni murojaat desak ham bo'ladi. Mana biz texnoparkimizda xorijiy investorlarni jalb etish borasida ish olib borganimizda xorijiy investorlarimiz mana hamkasbim aytganday infratuzilmaga savol qo'yilganday darajada savollardan eng avvalo savol birinchi savollardan biri bo'ladi. Bu respublikamizda yaratilgan bu huquqiy asos, qonunchilik. Investitsion faol uchun qanday qulayliklar yaratilganligi. O'shanda biz tushuntirish jarayonimizda ayrim investorlar tomonidan ayrim hollarda shunday savollar kelib chiqadiki, ular bizdan sizlar iqtisodiy zonami bu, sanoat zonasimi, maxsus iqtisodiy zonami? Chunki texnopark bizning iqtisodiyotimiz, bizning respublikamizda nisbatan yangi tushuncha bo'libdi. Mana bugun dolzarb masalasiga chiqqanligini inobatga olgan holda balkim amaldagi qonunchilikka qisman o'zgartirish kiritish, texnoparklar faoliyatini yoritgan holda
Chunki texnopark degani bu mana o'zingizlar ko'rib turganingizdek, texnopark bu faqat bu mis yoki kimyo yoki sanoat degani emas. Mana IT sohasida ham bor, qishloq xo'jaligi sohasida ham bor va boshqa turli xil sohalarda bor. O'sha shu qonunchilikda shu har bir yo'nalishlarni qisqacha yoritgan holda huquqlari, majburiyatlari, vazifalarini investorlar uchun qulaylik bo'lishi uchun balkim alohida qonun yaratiladi, balkim amalda qonunchilik o'zgartirgan holda shu texnoparklar faoliyatiga ozgina shu yoritgan holda qo'shimcha kiritilsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Rahmat javob uchun. Azamat aka, mana siz yosh startapsiz, shu ish faoliyati boshlayotganda bir qandaydir kamchiliklar, muammolar bo'lganmi? Bo'ldi. Biz o'sha 2023-yil bu loyihani boshlaganmiz. Ya'ni o'sha loyihani boshlaganimizda avval o'zimizni mahalliy tanlovlarga yo'naltirganmiz. Ya'ni o'zimizni o'sha innovatsion hududlarning muammolarini yechimga qaratilgan tanlovlar, ya'ni o'sha mahalliy tanlovlarga yo'naltirganmiz. Hozirgi kunda esa shunga nima qildik? Ya'ni grantlarga, xalqaro grantlarga keng qamrab oldik va muammoni yechdik desak ham bo'ladi. Ya'ni o'sha paytda muammomiz shu edi, faqatgina mahalliy tanlovlar bilan cheklanib qolgan edik. Kadrlar masalasiga keladigan bo'lsak, IT park tomonidan ham dastur ishlab chiqilgan. Barchamizga ma'lumki, O'zbekiston aynan mehnatga layoqatli insonlar soni bo'yicha 21 millionga yetgan. Shulardan bugungi kunda 5 milliondan ortig'i bemalol ingliz tilida so'zlasha oladi. Lekin shunda baribir haligacha juda ham ehtiyoj baland shunaqangi mutaxassislar uchun. Shuning uchun shu yil O'zbekiston Respublikasi va Xalqaro Moliya instituti Jahon banki o'rtasida hamkorlik bo'yicha bitim tuzildi. Ushbu hamkorlik O'zbekiston Digital Inclusion, O'zbekistonda raqamli inklyuziya loyihasini amalga oshirish to'g'risida kelishuv imzolandi. Ushbu loyihaning asosiy maqsadi O'zbekistonda raqamli texnologiyalar va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish bo'lsa-da, aynan yoshlarimiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan insonlarga alohida e'tibor beriladi. Bundan tashqari, yuqorida aytib o'tilgandi, masalan, infratuzilma ham asosiy muammolarga kiradi. Lekin mana shu loyihada biz viloyatlarda infratuzilmani rivojlantirish, yana xuddi shunday keladigan xorijiy kompaniyalarga, yangi ochiladigan mahalliy kompaniyalar uchun, ayniqsa startaplarni qo'llab-quvvatlash uchun o'sha infratuzilmani ushbu loyihada rivojlantirishni ham belgilab qo'yganmiz. Va eng asosiysi, birinchi o'rinda biz O'zbekistonni IT sohasini jahon arenasida nufuzini oshirishni ham belgilaganmiz ushbu loyihada. Chunki bu siz xorijiy kompaniyalarni O'zbekistonga jalb qilish qiyinroq bo'ladi va albatta agarda qancha ko'proq xorijiy kompaniyalar O'zbekistonga kelsa, biz shuncha ko'proq ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarimizni IT sohasiga kerak bo'lgan ko'nikmalarni o'rgatib kelamiz. Bevosita til bilish darajasi siz faoliyat yuritadigan o'sha loyihada qanchalik muhim? To'g'risini aytsam, u asosan qaysi yo'nalishda ishlashiga qarab. Masalan, oddiy dasturlash, veb-saytlarni dasturlashda ingliz tilini yuqori darajada bilish juda ham muhim emas. Emas. Yo'q, chunki asosan ular terminlarni bilsa, buni o'zi yetarlicha. Ularga suhbatlashish uncha kerak ham bo'lmaydi-da. Lekin agarda boshqa yo'nalishlarini oladigan bo'lsak, IT sohasida ayniqsa business process outsourcing, knowledge process outsourcing yo'nalishlarida ingliz tili juda ham muhim ahamiyatga ega. Chunki u yerda nafaqat dasturlash ishlari olib boriladi, balki kommunikatsiya ishlari, kommunikatsiyani ham yo'lga qo'yish kerak bo'ladi. Shuning uchun til juda ham muhim bo'ladi. Javob uchun rahmat. Yurtimiz texnoparklarining salohiyatini to'liq ochish va ulardan kelajak iqtisodiyotining dvigateli sifatida foydalanish uchun qanday chora-tadbirlar qo'llash kerak? Bu borada rejalar yoki aniq belgilangan vazifalar bormi? Albatta, chunki texnoparklar soni mana Azamat aka ham ta'kidlab o'tdilar, kundan-kunga rivojlanib, ko'payib bormoqda.
bu o'z-o'zidan uni salohiyati nechog'lik muhim ekanligini, o'sha odamlar hayotiga kirib borayotganligi, umuman iqtisodiyotimiz uchun bir yuksalish darajasiga olib kelayotganligi, o'sha hattoki xalqaro ekspertlarning xulosalarini eshitamiz yoki muhtaram prezidentimiz bir necha bor o'sha xalqaro darajada kompaniya vakillari bilan uchrashganda ham albatta ularning oldiga bir qator vazifalar qo'yiladi. O'zbekistondagi o'sha investitsiyaviy jozibadorlik ularga tushuntiriladi. O'sha qonunchiligimizda bo'layotgan yangiliklar haqida aytiladi. Men o'ylaymanki, bu darajada O'zbekiston oldiga juda katta vazifalar qo'yib olgan. Mana O'zbekiston 2030 strategiyasida ham aynan mana shu iqtisodiyotni aynan shu jihatlarga ham katta e'tibor berilgan, ya'ni xomashyodan yuqori qiymatli mahsulotgacha degan tamoyil qo'yilyapti. Bu talab mana Shuhrat aka ham ta'kidlab o'tdilar, texnopark hayotida juda ham bir muhim ahamiyatga kasb hisoblanadi, chunki biz oddiy o'sha xomashyodan bugun yuqori qiymatli mahsulotni ishlab chiqarib, uni xorijga eksport qilyapmiz. Eksport qilish uchun albatta bizga yo'l, imkoniyat va sharoitlar bo'lishi kerak va qaysidir tomondan davlatning qo'llab-quvvatlovi ham juda muhim hisoblanadi. Avvallari mana bundan 4-5 yil avval elektrotexnika sanoatida birgina bor yo'g'i 135 million dollarlik mahsulotlar xorijga 10 tagina mamlakatga eksport qilingan. Mana qarangki, o'tgan yili 2023 yilda 1 milliard dollar bo'ldi bu ko'rsatkich. 10 barobar, undan ham ko'proq. Va mamlakatlar soni mana 70 ta davlatga yetdi. Bu juda ham katta raqam. Chunki hattoki bizning mahsulotlarimiz okean olti mamlakatlariga, Kanadaga, mana Yaqin Sharq, hattoki mana Arab davlatlariga, Misr mamlakatlari orqali bir qancha davlatlarga kirib boryapti. MDH mamlakatlari hattoki. Shuning uchun bu jarayonda bir zum ham to'xtash mumkin emas. Aynan texnopark, mana klaster tushunchalari bizda juda ko'p yangi atamalar kirib kelyapti. Shuhrat aka ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar, qonunchilikka o'zgartirish kiritib, bu tushunchalarga aniqlik va ularni vazifalarini, huquqiy asoslarini belgilash vaqti keldi menimcha. Buni albatta uni deputatlarimiz, qonunchilik bilan shug'ullanadigan mutaxassislarimiz o'z takliflarini bersa yomon bo'lmaydi bu yo'nalishda. Men o'ylaymanki, bu borada qiziqish ortgan sari bugun hududlarda ham aholini ham bilim darajasi, saviyasi o'sib bor. Bu uchun biz har kuni oldimizga yangi vazifa qo'yamiz va uni bajarish uchun uni aniq bir maqsad va rejalarni ham tuzib olganmiz. Menimcha har bitta texnopark bu jarayonda mustahkam ishlaydi va o'z ustida tinimsiz izlanishda taqozo etmoqda. Davr shuni talab etadi. Ishlab chiqaruvchi uchun nima kerak? O'sha stabil infratuzilma, doimiy ta'minlangan, o'sha o'zini nima deydi, mablag'ini to'g'ri nimaga yo'naltirish bo'yicha ortiqcha qo'shimcha nima xarajatlar qilmasdan yo'naltirish kerak. Shuning uchun bu borada o'sha infratuzilma yaratilmoqda hozir, mana o'sha ishlab chiqarish binolari yoki nimalar. Shuni ommaga, ya'ni o'sha chet ellik kompaniyalar o'rtasida tez nima qilish kerak, yoyish kerak. Ya'ni o'sha bizda o'sha xorijda bo'ladigan Invest in Uzbekistan bo'yicha har xil ko'rgazmalar, PR, ya'ni o'sha reklamalar deydimi, o'shalarda muvofiqlashtirish, bu narsani muvofiqlashtirgan holda ko'proq imkoniyatlarimiz to'g'risida gapirish, chunki bizga kelishadi shunaqa, misol uchun bir xil kompaniyalar kelib, bu yerda bunaqa joy bormi, shunaqa narsalar ham berilganmi deb hayron qolishadi. O'shaning uchun bu yerda o'sha investitsiyalar, sanoat, savdo vazirligi va O'zbekiston chet eldagi vakolatxonalari, elchixonalari orqali bu narsani hozir o'sha yo'lga qo'yapmiz, ya'ni kengroq yoritish, shunaqa imkoniyatlar yaratilgan, shunaqa sharoitlar yaratilgan to'g'risida ma'lumotni ko'proq yoritish, bu o'sha salohiyatini kengroq ochib berishga, ya'ni yana ko'proqda kompaniyalarni olib kelishga, hozir oldimizga maqsad qilib qo'ygan yo'nalishlardan bittasi jahonga mashhur brendlarni o'zimizda o'zlashtirish. Shu brendlarni, mahsulotlarni O'zbekistondan chiqarish, bu albatta hammasi uchun o'sha boya aytib o'tgandek o'sha bir Shuhrat aka aytdilar, mana huquqiy baza va infratuzilma hammasi mavjud bo'lsa o'sha nima qilinadi, oson kechadi bu narsa. Va bu borada rejalarimiz aniq belgilab berilgan, o'sha boya o'tganimizdek hududlarimizni kengaytirish, u yerda o'sha infratuzilma obyektlarini tashkil qilish, bular hammasi o'sha oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz. Shuhrat aka, vazifalar, rejalar, mana hamkasblarimiz aytib o'tganday, texnoparklarimizni salohiyatini to'liq ochish deganda, yana o'zimiz misolimizni oladigan bo'lsak yoki boshqa texnoparklarga misolda ham oladigan bo'lsak, bu texnoparklarni faqat shu tomonidagi sanoat zonasligida qolib ketishida emas, balkimki o'sha biz boya yuqorida aytib o'tganimizdek, texnopark shunchasi nima deganda, bu hududiy, ilmiy, texnologik va texnik majmua degan atamaga mos ravishda
o'sha joyda o'sha ilmiy texnologik izlanishlarni ham rivojlantirgan holda agar olib boradigan bo'lsak, menimcha texnoparklarni imkoniyatlarini kengroq ochgan bo'lamiz. Bu borada albattaki shu yana ta'kidlab o'tganimizdek, bu ta'lim muassasalarini albatta mavjudligi, ta'lim muassasalarini o'sha ishlab chiqarishlarga bilan chambarchas holda ularga shu bugungi kungi talabiga javob beradigan mutaxassislarni tayyorlab bergan holda o'sha innovatsion loyihalarga mos nima deydi, izlanishlarni ham olib borgan holda agar olib borilsa, olib borilgan taqdirda menimcha biz o'shanda texnoparklarimizni imkoniyatlarini yanada ham to'liq ochib bergan deb o'ylayman, deb hisoblayman. Bu borada qisqacha endi aytib o'tmoqchi edim. Bizda texnoparkimizni faoliyatini tashkil etish bo'yicha prezidentimizning tegishli qarorida bizda texnopark ishtirokchilarini innovatsion ilmiy tadqiqot, tadbirkorlik, tajriba konstruktor faoliyatini qo'llab-quvvatlash mexanizmini ishlab chiqish ham belgilab o'tilgan. Va bu borada 2023 yil 14 avgustda Vazirlar Mahkamasining 369 son qarori qabul qilingan. Va unga ko'ra mis va noyob metallar xomashyosini qayta ishlash borasida energiya va suv resurslaridan samarali foydalanish, mehnat unumdorligini oshirish, ekologiya xavfsizligini ta'minlash, ishlab chiqarish va mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayonini sifatini nazorat qilish va boshqarish uchun ilmiy tadqiqotlar tajriba konsultatsiya ishlamalariga sarflangan xarajatlarni 50% miqdorigacha, lekin 1 milliarddan oshmagan miqdorda qoplab berish hamda ushbu ilmiy tadqiqotlar tajriba konstruktorlik ishlamalarini joriy qilish bo'yicha qilinadigan sarf xarajatlarini ham 20%gacha qismini respublika byudjetidan qoplab berish belgilangan. Bu deganki, yuqorida aytib o'tilgan fikrimga yaratib berilayotgan yana ham imkoniyatlar bu. Agarki shu ilmiy tadqiqotlarni biz nafaqatgina bu o'tirib buni ustida ishlab turib, buni qog'ozda rivojlantirib, masalan, ishlab qo'yish, ishlab chiqish emaski, balki davlat tomonidan shu tomondan hattoki xarajatlar ham qoplab beriladi. Bu deganki, bu rivojlantirish kerak bu narsani va imkoniyatlarni kengaytirish kerak. Javob uchun rahmat, Shohid aka. Bilamizki, har qanday sohani rivojlantirishda xalqaro standartlarga, ya'ni xorij tajribasiga e'tibor beriladi. Texnoparklar faoliyatida bu jarayon qanday kechadi? Bizning innovatsion infratuzilma obyektlari xorijiy mamlakatlar texnoparklari faoliyatiga muvofiqmi? Qaysi davlatlar tajribasiga ko'proq murojaat qilamiz? O'zi texnoparklarni tashkil qilish bu xorijiy tajriba asosida amalga oshirildi. Ya'ni o'sha tarixdan bilamiz. Texnoparkning ilk birinchi ko'rinishi o'sha ikkinchi jahon urushidan keyin Amerikada, Amerika Qo'shma Shtatlarida Stanford universitetini bazasida birinchi texnopark tashkil qilingan, bo'sh yerlar bo'lgan, shuni ijaraga taqdim etish g'oyasi paydo bo'lib, hozirgi o'sha Kremniy vodiysi deydi, shu asosi tarixi shunda bo'lgan. Undan keyin bu soha rivojlanib, o'sha IT'dan sekin o'sha sanoat ishlab chiqarish obyektlari joylashtirib, Yevropada, Yaponiyada, Koreyada, Xitoyda narsalar keng so'nggi yillarda qayta rivojlandi va yurtimizda ham bu ko'p rivojlanmoqda. Rossiyada ham bu narsa yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shu sababli biz aynan bizlar o'zimizni kimyo industrial texnopark faoliyatidan kelib chiqadigan bo'lsak, Tatariston Respublikasining hududida 18 yil bo'ldi faoliyat yuritgan Kimgrad degan texnopolis bor. Shu Kimgrad bilan texnopolisda hamkorlikda o'zimizda shu texnoparkni tashkil qilganmiz. Ya'ni ular bizga ular bilan qo'shma korxona tashkil qilganda boshqaruv kompaniyasini olganmiz. Ular bizga o'sha texnoparkni faoliyatini muvofiqlashtirish, investorlarni tanlab olish, loyihalarni joylashtirish va obyektlarni qurish, loyihalash, ularni o'sha bosh rejasini ishlab chiqarish, o'sha master rejasi deydi, master planlarni ishlab chiqishda yordam berib, bizga o'z tajribasi bilan bo'lishib kelmoqda. Ham bu bir tarafdan xorijiy tajribani bizda o'zimizga tatbiq qilish, ya'ni ularda uje ishlagan, o'zini samaradorligini ko'rsatgan loyihani bizga tatbiq qilish bir tarafdan yordam bersa, ikkinchi tarafdan xorijiy kompaniyalar ham u yerda ishlab, shuncha yildan beri yaxshi faoliyat olib borayotgani uchun bular bilan shular asosida shularni analogida qilayotgan bo'lsanglar deb kelish nimasi imkoniyatlari oshadi, jozibadorligi oshadi. Shuning uchun bu sohada biza nafaqat bu Kimgrad bilan tashkil qilganimiz, biz bu texnopark tashkil qilishda Germaniyani, Eronda, Koreyada tashkil qilingan texnoparklarni ham tajribasini o'rganib, ular bilan hamkorlikda bu narsani birga olib boryapmiz. Rahmat. Oybek aka, bu borada siz faoliyat yuritayotgan yoshlar texnoparkida qanday yangiliklar? Yoshlar texnoparki asosan bizniki Xitoy davlatidan va yaqin Turkiya davlatlaridan andoza olinyapti. Ya'ni ularda amalga oshirilgan loyihalar va loyihalarni qo'llab-quvvatlash xizmatlari mavjud. Yaqinda shu Xitoy davlatiga ham borib ko'rib keldik.
ancha loyihalar takomillashgan Xitoy davlatida va shu loyihalarni barchasi texnoparkni o'zini ichida amalga oshirilyapti. Ya'ni ular alohida joyga borilmayapti, alohida o'sha investor qidirilmayapti, barchasi texnoparkni o'zida va sotuv jarayoniga ham o'sha marketing xarajatlari tomoniga ham texnoparkni o'zi birga o'sha loyihaga yordam ko'mak beryapti, ya'ni shu borada ishlarimiz bor, olib borilyapti. Ya'ni asosan o'sha Turkiya va Xitoy davlatidan andoza olingan. Bizning texnopark faoliyatimizda bugungi kunda va tashkil etilish yurish faoliyati davrida biz ham ko'p izlanish olib bordik, ko'p muzokaralar olib bordik xorijiy hamkorlar bilan. O'shanda biz ham ko'proq Turkiya va Rossiya davlatlaridagi bugungi kundagi ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan o'sha o'zlarini faoliyatini to'laqonli yo'lga qo'ygan o'sha faoliyati tanlangan yo'li samara berib kelayotgan yirik kompaniyalar bilan muzokaralar olib borgan holda ularning tajribalarini o'rgandik biz. O'shanda biz Turkiya davlatlaridagi ko'proq mana bu mavjud sanoat zonalari faoliyatini o'rganganimizda bizda ham shunday nima deydi, xohish istak deymizmi, shunday ana bo'ldiki, shakllantirganmiz, bosh rejamiz tasdiqlanganda biz ham xuddi shunday texnopark faqatgina sanoat zonasiga bo'libgina qolmasdan bu boya yuqorida ta'kidlab o'tilgandek shahar ichida shahar tashkil etish g'oyasi bizda paydo bo'lgan va shu asosda bizni bosh rejamiz tasdiqlangan. Unga ko'ra bizda nafaqat sanoat zonasi bo'lib turib, uning ichida qator ijtimoiy infratuzilma obyektlari tuzilish barpo etilishi ham ko'zda tutilgan. Buning ichida bu boya aytib o'tganimdek universitet bor, texnikum bor, maktab bor, maktabgacha ta'lim muassasasi bor, tibbiyot muassasalari, savdo rastalari bor, biznes markazlari, yotoqxonalar, mehmonxonalar, nima deydi, sport majmualari, yashil zonalar, yashil hududlar. Bu alohida bu hammasiki nafaqat bu texnopark ishtirokchilari uchun qulayliklar, balkim bu keladigan hamma mehmonlarimiz uchun ham, tashqaridan kelganlar uchun hammasiga bu qulayliklar va buni zamirida shu yoshlarimizni qo'shimcha mana shu texnoparkda faoliyat olib borishga, faoliyat texnoparkda kelajakda rivojiga hissa qo'shishiga qo'shimcha motivatsiya berish degan maqsadda shunaqa rejalarni tuzgan. Xalqaro hamkorlik borasida qanday ishlar qilinmoqda? Xalqaro tajribani o'rganmay turib, ulardagi eng yaxshi shu yutuqlarini, amaliyotini o'zimizga joriy etmay turib, natijaga erishishimiz qiyin bo'ladi. Chunki biz endigina rivojlanib borayotgan bir mamlakat sifatida iqtisodiyotning turli tarmoqlarini har qaysi o'sha dunyoning eng rivojlangan mamlakatlarida yuqori natijaga erishgan tajribasini albatta uni qo'llaymiz, foydalanamiz, uni yaxshi tomonlarini o'rganamiz. Mutaxassislarimiz bugun chiqib tajriba almashadi, stajirovka o'tib keladi. Bu hammasi o'zimizni faoliyatimizni sifat jihatdan yaxshilashga qaratiladi albatta va bunda o'sha xalqaro hamkorlik ham muhim hisoblanadi. Mana yuqorida hamkasblarimiz aytib o'tgandek, texnoparklar faoliyati bu biz uchun ham yangilik, ham bir aholimiz uchun yangilik, umuman mamlakat uchun bir yangilik hisoblanganligi uchun uni hali o'rganadigan jihatlari, bosqichlari juda ham ko'p. Kundan keyin izlanamiz. O'sha Turkiya mamlakatlari, mana Germaniya deyapmiz, Xitoy deyapmiz, eng old mamlakatlarni o'sha texnoparklarni borib, ko'rib, ulardagi sanoatdagi o'sishlarni, tendensiyalarni kuzatyapmiz, jahon bozoridagi yangiliklarni kuzatamiz, monitoring qilamiz, tahlil qilamiz. Va o'ylaymanki, bu yo'nalishda hali bir zum ham to'xtash mumkin emas. Mana infratuzilma haqida gap ketdi. Bu o'sha xalqaro tajribada biz ko'rdikki, ular o'sha kichkina bir katta bir texnopark ichida shahar bunyod qilishganda, ya'ni tasavvur qiling, mana bizda ham shu narsaga yetib keldik. Bir oila vakilasi yoki mana xotin-qizlarimiz ish bilan band qilish borasida, uni yosh bolasi bor, to'g'rimi? Hali kichkina voyaga yetmagan. Uni olib keladi, o'sha texnopark hududida nima bor? Bog'cha bor, maktabi bor, foydalanish uchun tibbiyot muassasalari bor, hattoki universitetgacha mana tashkil etilyapti-da, boshlang'ich bo'lgan. Bolasini qo'yadi, o'zi ishlab chiqarishga kirib ketadi. Va yana kechki payt soat 6 da ishdan qaytganda yana bolasini oladi, u bilan birga yashil hududda aylanadi, u yerda ko'ngil ochar maskandan foydalanadi, u yerda yashaydi, ham dam oladi, ham o'sha charchoqlarni chiqaradi. Men o'ylaymanki, bu har bitta odamni kelajak hayoti uchun ham, o'sha mamlakat iqtisodiyoti uchun ham har tomonlama qulayligini bugun ko'rsatdi. Xalqaro tajriba aynan shu bilan muhim va biz bu yo'ldan to'g'ri ketyapmiz va bu yo'lda davom etamiz. Rahmat. Bugungi mavzu bo'yicha xulosalarni tinglasak, Oybek aka, marhamat, sizdan boshlaymiz.
Xulosadan shuni aytib o'tishimiz joizki, yurtimizga texnoparklar juda zarur. Vazifalarimiz shundan iboratki, yoshlarimizni shu startaplarga o'qitish borasida ishlar olib borilyapti. Bu borada faqat yoshlarimiz emas, ota-onalarga ham biz ya'ni yuzlanganmiz. Shu mahallalardagi ota-onalar oldilariga borib ham shu startaplar haqida va g'oyalar haqida suhbatlashyapmiz. Kelajakdagi rejalarimiz shundan iboratki, o'sha xalqaro hamkorliklarga erishish. Hozirgi kunda hamkorlarimiz bor. Qo'shni Qozog'iston davlati bor, Koreya Respublikasidan hamkorlarimiz bor. Bu borada ishlar olib borilmoqda hamkorlik yuzasidan. Rahmat. Hazratiga marhamat. Bugungi mavzu bo'yicha xulosalar. Bugungi mavzu bo'yicha xulosamiz shundaki, ya'ni biz loyihalarimizni shu aytib o'tirgandek ko'proq xalqaro grantlarga yo'naltirish bo'yicha qaratganmiz. Ya'ni hozir Markaziy Osiyo bo'yicha yo'naltiryapmiz. Ya'ni hozir Qozog'istonning o'sha VR Games korxonasi bilan kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlamoqda va yaqinda Xitoyning shahridan bizga ko'p investorlar kelishdi. Shu bo'yicha ishlab, Xudo xolasa loyihamizda yanada kengroq bo'lib, ularni tajribasidan kelib chiqib yanada rivojlantirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana bir yangi yangiliklar bilan kelasi ko'rsatamiz. Marhamat. Endi xulosa qilib aytganimizda, mana bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan, hukumatimiz tomonidan tadbirkorlikka, ayniqsa mana yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish niyatida bo'lgan salohiyatlar mana xorijiy investorlarga, mahalliy investorlarga yaratib berilayotgan bunday ulkan imkoniyatlar menimcha albatta soha rivojiga o'z hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Va mana shu yo'lda biz o'zimiz texnoparkimizni barcha yaratilayotgan hukumatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan barcha imkoniyatlardan to'liqonli foydalangan holda mana yaqin kelajakda bir yirik sanoat majmuasiga aylantirish niyatimiz bor va bu borada biz barcha imkoniyatlarimiz, barcha kuchimizni safarbar etgan holda ishimizni davom ettiramiz. Kelajakda bu juda to'g'ri maqsad qo'yilganligini, ya'ni bu rivojlantirish, bu sohani yanada rivojlantirish kerakligini o'zi tajriba o'zi hayot o'zi taqozo qilmoqda. Men IT park bo'ladimi yoki mana yoshlar innovatsion parkimi? Bu barchasi bir-biri bilan chambarchas bog'liq va ertaga kelajakda bizga o'sha iqtisodiyotimizni rivojlantirishga nima deydi asosiy nima tirgak bo'ladi, sabablardan bittasi, bosqichlardan bittasi bo'ladi. Bu nafaqat o'sha bitta nima deydi bitta yo'nalish sanoat emas, barcha yo'nalishlarda o'sha texnoparkni konsepsiyasidan kelib chiqsa, ya'ni ilmiy tadqiqotdan g'oyadan boshlab to mahsulot oxirgi ya'ni finalni produkt deydi-ku, o'sha oxirgi mahsulot bo'lib chiqib ketguncha barchasini zanjir qilib bog'lash bu o'sha hozirgi zamon talabi, bu albatta oldimizda turgan asosiy rejamiz, maqsadimiz bo'lishi kerakligi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugun aynan kadrlar to'g'risida ko'p gap ketildi va yuqorida aytib o'tilganidek, o'sha O'zbekiston Digital Inclusion loyihasi ham aynan yosh kadrlarni o'qitish, ularni ish bilan ta'minlash to'g'risida maqsadida amalga oshiriladi. O'zbek yoshlarimizning salohiyati manimcha ushbu yilning olimpiada, paralimpiada, jahon miqyosidagi sport o'yinlarida namoyon bo'ldi. Balki nafaqat bilim, balki sport bo'yicha ham yoshlarimiz anchagina salohiyatli va biz o'ylaymizki, ushbu loyihamiz O'zbekiston Digital Inclusion bu yanada yoshlarimizni rivojlanishiga, yaxshi ishlarda ishlashiga ko'mak beradigan yaxshi loyiha bo'ladi. Davlat miqyosidagi yaxshi loyiha bo'ladi. Rahmat. Texnopark haqida mana bugun suhbatlashdik. Uni mohiyati, vazifalari, salohiyati haqida men o'ylaymanki, xalqimiz ham bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldi. Unga bo'lgan qiziqish ortadi, chunki biz har bitta texnoparkni hududda infratuzilmasidan kelib chiqib, mana mamlakatimizga joylashtirilyapti. Bu albatta o'sha xalqni manfaatiga yaqinroq bo'ladi, ya'ni ustunlik qiladi. Men o'ylaymanki, bu yerda aytilgan o'sha barcha fikrlar odamlarimizni befarq qoldirmaydi va bu yo'nalishda bizning mutaxassislarimiz, bu sohada ishlayotgan hamkasblarimizni ham ishlariga omad tilagan holatda texnopark tom ma'noda o'sha mamlakatning drayveri, yuragi
sifatida olib chiqishga harakat qilinadi. Vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz uchun har biringizga minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Yuqoridagi fikrlardan xulosa qilish mumkinki, O'zbekistonda texnoparklarning rivojlanishi nafaqat mamlakatning iqtisodiy taraqqiyotini tezlashtiradi, balki barqaror kelajakni ham ta'minlaydi. Biroq bunga erishish uchun infratuzilmani kengaytirish, investorlar va startaplar uchun yanada qulay muhit yaratish kabi joriy sa'y-harakatlarni sezilarli darajada oshirish talab etiladi. Texnoparklar salohiyatini maksimal darajada oshirish uchun hukumat, xususiy sektor va ta'lim muassasalari yaqindan hamkorlik qilish kerak. Demak, bu yo'nalishdagi o'zgarish va yangilanishlar davom etadi. Biz esa yangi taraqqiyot davrida bu mavzuga yana qaytamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.